Yolg'on arabchada kizib deyiladi. Kazaba so'zidan olingan. Bu sidiqni teskarisidir. Lug'atda rostgo'ylikni teskarisi yolg'on deb aytiladi. Ruhiy tarbiya ulamolarimiz axloq ilmini musulmon bobo karonlari yolg'onni ta'riflab aytishadi. Ibn Hajar rahmatullohi alayhi aytadilarki, yolg'on bu voqiylikka to'g'ri kelmaydigan gapni gapirishdir. Bir gapni gapiradi, u gapni voqiylikda tasdig'i yo'q. Shuni yolg'on deyiladi. Boshqa bir imomimiz aytadilarki, yolg'on xoh qasddan bo'lsin, xoh noqasddan bo'lsin, haqiqati yo'q narsani gapirish yolg'ondir deydilar. Albatta, yolg'on bizning dinimizda juda qattiq qoralangan axloqsizlik hisoblanadi. Til ofatlarining eng kattalaridan biri hisoblanadi. Yolg'on so'z, gap bo'lishi biz uchun ma'lum va mashhur. Palonchi yolg'on gapirdi, gapi yolg'on, aytgani yolg'on degan ma'nolarni aytamiz. Lekin ulamolarimiz aytadiki, yolg'on amal ham bo'ladi. Amalda ham yolg'on bo'ladi, deydida Qur'oni Karimdan misol keltirishadi. Yusuf surasida, Yusuf alayhissalomning qissasida u zotni akalari otalaridan qizg'anib, rashk qilib, buni yo'qotmasak otamizni yuzi bizga xoli qolmas ekan deb o'gay ukani oborib sahroda bir quduqni ichiga tashlashadi. Keyin maslahatlashib otalariga kelib yig'lashib keladiki, ey otamiz, biz o'ynab ketib qolsak ukamizni Yusufni bo'ri yeb ketibdi. Siz bizning gapimizga ishonmaysiz-u, ammo mana dalilimiz bor deb Yusufni ko'ylagini qonga bo'yab ko'rsatishadi. O'sha Yusuf alayhissalomni ko'ylagiga yolg'on bir echkini qonini yoki bir hayvonni qonini surtib kelib ko'rsatishlari yolg'on amal. O'zi u odam bo'lmagan, qoni oqmagan, tirik quduqni ichida o'tiribdilar alayhissalom, lekin akalari yolg'on gapga qo'shib yolg'on amal ham qilishdi. Yolg'on amalam qilishdi. Mana shuni ham yolg'on deyiladi. Yolg'on amalni turi bugungi kunda ham yolg'on gapni turi ko'payganda ko'paygan. Bozorga borib anor olmoqchi bo'lsangiz, qo'shnisini anori yaxshi bo'lsa, bittani soyib ustiga qo'yib qo'yadi anor purush. Haligini ko'rasiz, birortasini yeysizda, ber anoringdan desangiz, o'zini achigan anorini beraveradi. Ana yolg'onni turini ko'pligi. Do'konlarda ham shunaqa ekan. Mana bu misol uchun bir shirinligingizdan bir yeb ko'raychi desa, yaxshisini beradi. Yeb ko'rib torting desa, nariyog'idagi boshqasidan tortib beradi. Bu ham yolg'on, bu ham gunoh. Gunoh bo'lganda ham katta gunoh hisoblanar ekan.